aziz do'stlar ushbu video faqatgina ma'lumot almashish maqsadida yaratilgan bo'lib kanal ma'muriyati hech qaysi din va mazhablarni kamsitish yoki haqorat qilishni maqsad qilmagan biz o'z taraqqiyotimizni savollarimizning jasurligi va javoblarimizning chuqurligi yaxshi ko'rinadigan narsani emas balki haqiqatni qabul qilishga tayyorligimiz bilan baholay olamiz karl sagan men qayerdaman yodimda saqlanib qolgan so'nggi voqea bu ibodat qilayotib tizzalab turganim keyin esa yo'q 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 men vafot etdimmi men o'ldimmi bu qiyomat kunimi men haq bo'lib chiqdim men haq edim olimlarning barchasi esa nohaq sen xudomisan hazil qilyapsanmi kunimiz juda uzun xudo u yoqda iso bilan ovora bo'lib yotibdi yaxshi hmm, men ibodat qilayotib vafot etibman demak bu yerga men ibodat qilayotib kelganman va sizlar barcha nimadan qilingan bo'lsa shu holida qayta tiriltiriladi deb aytib o'tgansizlar yoki unday emasmi xudoying kim hoy og'ayni hozir menga 3 ta savol berasan to'g'rimi uyalishing kerak axir men bu savollarga osonlik bilan javob bera olishimni yaxshi bilishing lozim hoy menga qara vaqtimni olma savollarimga tezda javob ber va men bilan bahslashma xudoyim alloh albatta dining nima islom payg'ambaring kim muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam. qoyil ana endi sen jannatga kirishing mumkin rostdanmi rahmat ey Alloh, rahmat ey xudo Bu yoqqa kel bu yoqqa kel qayerga ketyapsan ki yana nima yana nima deganing nimasi nima de sizlar chindan ham barchasi shu qadar oson deb o'ylaganmidilaring axir bunday emasmi axir shunday sodir bo'lish kerak emasmidi shunday bo'lish lozimligi haqida taxmin qilyapsanmi hozir sen menga o'z ishimni qay tariqa qilishim kerakligini o'rgatmoqchimisan yo'q unday qilmoqchi emasman ammo ular menga aytishdiki u yerga borishing bilan senga 3 ta oddiy savol berishadi va agar ularga javob bera olsang, to'g'ri jannatga kirasan ular deganing kimlar odamlar masalan muhammad Hassan al sharaviy shayx hazratlari hadislar va bundan 1400 yil oldin o'lib ketgan insonlar bu odamlar seni aldashi mumkinligi haqida o'ylab ko'rmadingmi to'xta bas qil nima bo'ldi ular haqida bunday deyishingga yo'l qo'ymayman iltimos ularni haqoratlama bu odamlar sen va mendan ko'ra yaxshiroqdir yaxshiroq hoy og'ayni axir bu qiyomat kuni men bu vaziyatda bizlar koinotni galaktikalarni qora tuynuklarni parallel koinotlarni yarata olganimizni nazarda tutyapman nima biz bularning barini sizlar atiga 3 ta savolga javob berib jannatga kirishlaring uchun paydo qilganmizmi ahmoqmisan nima balo xuddi bularni men bekorga yaratib qo'yganimdek nima bularni sen yaratganmisan unda nima sababdan atigi ta savol 4 ta yoki 5 ta emas ongingni ishga solsang-chi, bu haqida biroz o'ylab ko'r bu haqida o'ylay olmayman axir men o'ylagandimki ya'ni sening va mening ongimiz qabul qila olmaydigan ayrim narsalar mavjud tafakkurning ham chegarasi bor vau wow, yana boshladingmi nimani boshladim shunchaki men sengacha ham bu yerda ko'plab odamlar bilan gaplashganman va ular ham o'z navbatida sen aytganlarni takrorlaganlar nima sizlar bu joyga kelishdan oldin o'zaro til biriktirib shu jumlalarni yodlab olganmidinglar yo'q ammo gap shundaki u har qanday mavzuni yopib yuborishi mumkin xuddi kimdir sendan nimanidir sorasa-yu, sen unga javobni bilmasang yoki u sendan biroz tafakkur qilish kerak bo'lgan narsa haqida so'rasa sizlar sening va mening ongim tushunolmaydigan narsalar mavjud deb aytasiz va bu chindan ham ishonchli argument bo'lishi mumkin Juda <laughs> ham aqlli ekansan rahmat og'aynim bilasanmi nima nima agar buni men hal qilganimda men senga abadiy dozoq olovida yonishga ruxsat bergan bo'lardim lekin nima uchun biroq yaxshi hamki sening va qolganlarning qismatlari sizlar qachonlardir bilgan eng mehribon va rahimdil zotning qo'lida u dozoq olovida yonib kulga aylanishingdan va ichingdagi bor axlat qoqib tushirilishidan avval bularni juda ehtiyotkorlik bilan aytib o'tgan u sizlar nimalar qilganlaringni ko'rib olishga majburlashi lozim u sizlarga zulm qilmadi va nimaga loyiq bo'lsalaring shuni va boshqa ko'plab narsalarni berdi o naqadar marhamatli zot ha bu vaziyatda men bizlar istalgan ko'rinishda ammo faqat adolatsiz bo'lmasligimizni aytib o'tmoqchiman bizga nisbatan kimdir chiqib menga nohaqlik qilishdi deb aytishlarini aslo xohlamaymiz yaxshi o'ylashimcha endi meni hech qanday so'roqqa tutmaysan shundaymi albatta yo'q bunday bo'lmaydi mayli endi nima bo'ladi qara bizlar qiladigan barcha narsa bu va nima sababdan bu yerda men hech qanday olomonni ko'rmayapman qiyomat dahshatidan qo'rquvga tushib qochadiganlar qani va nima sababdan menda kiyim bor axir yalang'och bo'lishim kerak emasmi kiyimimni yechib qo'yishimni istaysizlarmi hoy sen shoshma nimalar qilyapsan o'zingni tutishni o'rganib ol unda nima qilay biz qilishimiz kerak bo'lgan ish bu qil qani sirot ko'prigi sirot ko'prigi ha qil kıl, qilichdan o'tkir va sochdan ko'ra ingichkaroq qil axir uning ustidan bizlar xuddi ot kabi o'tishimiz lozim quloq sol qanaqa qil qanaqa ot nima sen bizlar sirkdamiz deb o'ylayapsanmi mantiqan bu yerda sodir bo'ladigan voqea bu barchaning amallariga qarab so'roq qilinishidir shu bois har kimga qilgan yaxshi yomon ishlariga qarab munosabat bildiriladi biz hech kimga nohaqlik qilmaymiz mayli unda sen osmonga ko'tarilishimga ijozat berishing kerak chunki men bu yerga ibodat qilayotib kelib qoldim nima uchun sen buni xuddi tabiiy jarayondek qabul qilayotganingni bilmayman qolaversa hamma ham o'z o'limini mendek qabul qilib unga shu tariqa munosabat bildirmasligini ham hisobga olib qo'yishingni istayman bu o'z navbatida menga payg'ambar bilan tushlik qilib olish kabi imtiyozni taqdim etishi lozim bu yerga kelib olib nimalar deyapsan o'zi qanaqa tushlik qanaqa payg'ambar bizning payg'ambarimiz g'ayni ya'ni sizlar ilohiy vahiy nozil qilgan inson biz unga vahiy yuborganmidik ammo qanaqa vahiy ha sizlar unga vahiy yuborgan edinglar payg'ambarimiz biroq nomli qanotli otda kunlik namozning miqdorini o'zgartirish uchun bu yerga ko'tarilgan va sizlar 50 mahal namozning o'rniga 5 mahal etib tayinlagansizlar nima bu yodingizdan ko'tarildimi mə? aytmoqchimanki men esimni taniganimdan buyon hech qachon 5 vaqt namozni o'tkazib yubormaganman ramazon ro'zasida hech qachon taomlanmaganman va hech qachon o'g'irlik sodir etmaganman agar ishonmasang undan so'rab ko'r bemalol so'rashing şey mumkin so'rab ko'rishim lekin kimdan qo'limdan qo'lingdan axir shu kuni qo'llarim o'zimga qarshi guvohlik berib o'g'irlik sodir etgan etmaganligimni aytib berish kerak emasmi agar gaplarimga ishonmasang unda yaqinroq kel va o'zing so'rab ol Hmm, chindan ham u aqldan ozgan bo'lishi mumkin salom gabriel nima deysan sendan bir nima so'ramoqchiman nima ekan u xullas qarshimda bir odam turibdi shunchaki uni so'roq savol qilmasdan to'g'ridan to'g'ri jannatga ki kiritib yuborishimiz mumkinmi mü? shuni so'ramoqchi edim nima uchun u qandaydir yaxshi bir amalni bajaribdimi yo'q buning uchun emas menimcha u shunchaki aqldan ozgan u aqldan ozganmi yoki boshqami menga baribir uni so'roq qilinglar va jannatga loyiq qanday ishlarni amalga oshirganligiga qaranglar yaxshi yaxshi u bunday qila olmasligini aytyapti bunday qila olmaydi ekan deganing nimasi tinchlan og'ayini bu juda oddiy jarayondir nega uni murakkablashtiryapsizlar demak hozir qiladigan yagona ishingiz bu jannatga tushish uchun qanday yaxshi amallarni bajarganingizni aytib berish bo'ladi aytmoqchimanki bizlar oldinda nima deyishingizni yaxshi bilamiz ammo xudoga o'zi o'ylab qo'ygan rejasi aslini olganda qanday amalga oshayotganini ko'rish qiziqarli nima yo'q haha men hazillashyapman ya'ni biz barchasidan voqifmiz biroq sen ko'z yosh to'kkan holda meni ortimga jo'natib yubor va barchasi yaxshi bo'ladi deb aytmasliging lozim qiyomatning bir kuni juda ham uzun ekanligini bilasanmi o'zi bugun ishimiz ko'p shu bois bizga juda qiyin nima ham derdim agar unday bo'lsa men bu yerga tushish uchun qilgan ishimdan ortiq hech narsani amalga oshirmadim mayli boshla masalan men allohdan o'zga iloh yo'q deb aytib o'tdim Xo'p, yana biror narsa deginchi hozir <fazır> aytib o'tdim-ku, allohdan o'zga iloh yo'q deb nima qilish kerakligini bilmayapman ochig'i allohdan o'zga iloh yo'q shu kalom meni jannatga tushishim uchun kifoya bo'lishi kerak bu barchaga ma'lum bo'lgan haqiqatdir demak agar men seni to'g'ri tushungan bo'lsam bu hayotingizda amalga oshirgan eng muhim ishlardan biri va u orqali sizlar jannatga kirmoqchisizlar shundaymi ha jim bo'l gabriel eshitaman quloq sol allohdan o'zga iloh yo'q seni tushunmayapman nima xohlaysan nega tushunmaysan hozirgina senga allohdan o'zga iloh yo'q deb aytib o'tdim unda men nima qilay Jinursin? meni jannatga kiritgan. aqldan ozdingmi nima balo ko'ryapsanmi axir sizlar allohdan o'zga iloh yo'q deb aytgan jannatga kiradi degandingiz biz shu so'zlarni aytganimizni o'z quloqlaring bilan eshitganmisan nima xudoning o'zi tashrif buyurib shu so'zlarni aytsalaring sizlarni jannatimga kiritaman deganmidi yo'q ammo yana nima lekin men aynan shunday deilgan bir hadisni o'qigandim ming la'nat bo'lsin o'sha hadisni aynan biz yozganimizni sen qayoqdan bila qolding chunki bu sahih hadis hisoblanadi nima sahih hadisni al buxoriy bilan muslim rivoyat qilishgan sahih agar uni kimdir sahih deb aytgan bo'lsa u albatta to'g'ri bo'lishi va amalga oshishi kerakmi shunda ha yaxshi qandaydir yomon ishni qilishimdan oldin yaxshiroq bir amalni qidirib ko'rginchi seni jannatga kiritib yuborishim uchun boshqa biror bir yaxshi amalingni axtarib topgin iltimos osmon jannat degan sharob ma'nosini anglatadi og'ayni qolaversa bokir 72 ta xurlar va har ehtimolga qarshi o'spirin yigitlar eh seni axir bu haromku yo'q bu yerda harom deb ataladigan hech nima yo'q unda shu ish sodir bo'lganida allohning arshdagi taxti larzaga keladi va ular abadiy jahannam aloviga mahkum etiladilar hamda sizlar tomonidan qanday qilib lut qavmi qilib yuborilgan degan gaplar qayoqdan paydo bo'lgan shu ishlarni aynan men amalga oshirganmidim unday bo'lsa menga aytchi men nimadir qilayotganimni sizlar o'z ko'zlaringiz bilan ko'rganmidinglar biroq buni xudo qilgan va hatto garchi bu o'zi yaratib so'ng sizlarga biriktirgan normal narsa bo'lsa ham ammo bizlar baribir ham bu uning rejasining bir qismi ekanligini inkor olmaymiz. ammo men seni yaxshi tushunib turibman aytmoqchimanki garchi men bu yerda yashasam ham biroq ayrim hollarda xudo g'alati ishlarni qilganini aslo inkor olmayman. bir gal u sizlardan qattiq g'azablangandi chunki uning aytganlarini bajarmagandinglar shu tariqa u barchangizni cho'ktirib yubordi va wow, u qanchalar qudratli ekanini qara so'ng men bilan Azroil farishta uning huzuriga borib nima bo'lgan taqdirda ham axir ular odamlarku agar istasang shunchaki ularni yaxshi amallarni bajarishga majburla deya biroz tinchlanib olishini aytdik negaki ularni cho'ktirib yuborish orqali hatto birgina odamning tavba qilish imkonidan xudo to'liq mahrum etgandi nima u gapingizga quloq solmadimi yuqorida aytib o'tganimdek uning bu borada shaxsiy rejalari mavjud ana endi jannatga kirish uchun chindan ham bunga loyiq bo'lgan biror bir yaxshi amalni menga aytib ber yaxshi men musulmon edim xush kelibsan xush kelibsan nima degani men musulmon bo'lganman deb aytdim yaxshi musulmon bo'lgan bo'lsang unda men nima qilay ji nursin bu nima deganing axir musulmonlar jannatga kirmaydilarmi nima sababdan bu yerga kelib mening miyamni qotiryapsan musulmon bo'lsang nima qilibdi sizlar musulmon bo'lish uchun tug'ilgansizlar chunki ota onangiz musulmon bo'lgan o'z navbatida ularning ham ota onalari musulmon bo'lgan va hokazo aytmoqchimanki bu vaziyatda jannatga loyiq bo'lish uchun sen aynan qanday amallarni qilding men sendan shuni so'rayapman iltimos jahlimni chiqarma og'ayni axir shuning o'zi meni jannatda bir pog'onaga ko'tarish uchun kifoya bo'lmaydimi jin ursin mayli uzr kunlardan biri men o'sha yigitchani uchratib qoldim Juda ham afsusdaman ammo u payg'ambarimizning masxaramuz karikaturasini chizgan edi va kutilganidek men unga qo'pol muomalada bo'ldim jin ursin men uni darhol o'ldirib qo'ya qoldim ko'ryapsizmi bu ishlarning barini sizlarga biroz bo'lsa-da yoqish uchun amalga oshirgandim o oh, sen buni uddalading o'zingga jannatdagi joyni nafd qilding oayni bizlarga olimlar yoki hurfikr insonlar kerak emas biz barcha insonlar xuddi sen kabi bo'lishadi deb umid bildirgandik bilaman u holda darhol ko'zimdan yo'qol nega menga unday muomala qilyapsiz janob chunki sen g'irt ahmoq to'nkasan va gapirayotgan gaplaring buni to'liq isbotlab turibdi sen bir dumbul dini fanat va nodon insonsan bu aslida sen va senga o'xshagan omillar jannatga loyiq emasliklaringning bir isbotidir mayli davom etginchi men qur'onni to'liq yod oldim Ey eh, xudoyim ana endi uni yodlash uchun o'z umringning 9 yilini sarflab yuborganingni menga aytib ber yaxshi koinotga bu qanday naf keltiradi demoqchimanki bundan bizga qanday naf mayli o'zlaringchi bundan qanday foyda oldilaring yaxshi bu hech bo'lmasa atrofdagilarga qanaqadir foyda olib keldimi o'zi u holda sizlar o'ylaysizlarki echkining terisiga yozilgan qiynoqlar hamda jinsiy aloqaga oid qanaqadir yozuvlarni yodlab olish bu echkining terisi ha bu echkining terisiga yozilgandi yoki sizlar qur'on chindan ham 48 sakkiz varaqdan olarak... iborat bloknotga yozilgan deb o'ylaganmidinglar nima sizlar chindan ham arab tilida yozilgan ayrim so'zlarning yodlab olinishi ko'plab olimlardan ko'ra sizlarni ustun qo'yadi deb hisoblaganmidinglar axir olimlar tomonidan amalga oshirilgan ixtirolar insonlar hayotini 10 ming yillar davomida de yaxshilab keldi yoki ayrim so'zlarni yodlab olganingiz uchun sizlarni jannatga kiritib yuboradigan darajada bizlarni ahmoq va kaltafahm deb hisoblaganmidinglar yo'q men seni ahmoq deb aytmadim yo'q iltimos bizlar yaxshi men har tongda va kechki payt askar duolarini takrorladim ey xudo iltimos xudo hozir emas men bandman sen aytayotgan narsalar umuman senga yordam bermaydi biroq men askar duolarini ertayu kecha takrorlayman deb bunga 50 yil umrimni sarf etib yubordim qolaversa men har doim allohu akbar allohu akbar deya har kuni xudodan kechirim surardim. allohu akbar degani nima ekanini bilasanlarmi o'zi menga aytib berchi allohu akbar allohga hamdu sanolar bo'lsin degani qaragin qanchalar u ajoyib va go'zal sizlar allohni ko'rganmisizlar qaragin qanchalar u ulkan u hmm, aniq ulkanmi yaxshi agar uning ulkanligiga ishonching komil bo'lsa nega shunchaki iymon keltirib bunga bor vujuding bilan ishonib qo'ya qolmaysan ularni takrorlashdan hech qanday ma'no yo'q hech qanday ma'no yo'q deganing nimasi quloq sol kel xo'p men har kuni allohu akbar deb aytar edim va har kuni askar duolarini takrorlardim qolaversa men har kuni qur'ondan bir varoq mutoala qilardim uning bir varog'i esa taxminan 500 ta so'zni o'zida mujassam etgan 500 ta so'z esa 500 ta yaxshi amal degani va sen agar kimda kim huzurimga bir yaxshi amal bilan kelsa uning savobi o'nga ko'paytiriladi deb aytgan eding bu mening so'zlarim emas boshqa safar esa bu miqdor ming barobar bo'ladi deb aytib o'tganding bu har kuni besh mingta yaxshi amal degani bu har kungi ibodatlar va boshqa ishlardan tashqari demak barchasini hisoblasa o'n mingta savob ishlar kelib chiqyapti kuniga o'n mingta savob oyiga yoki yiliga milliondan ortiq yaxshi amal degani mening tog'larim qani yaxshi amallarimdan iborat tog'larim qani og'ayni hozir manzilingga jo'natib yuboraman o'sha tog'laringni aytgan birorta ham gapingni tushunmayapman qani aytchi menga savobni ishning ko'rinishi qanday savob savob bu ezgu ish demakdir ha ha sendan aynan shuni so'radim savobning ko'rinishini menga tasvirlab berchi demoqchimanki qanday qilib sen aynan o'sha xatti harakat savobli ish ekanini bilib olding ya'ni ular to'planib savobdan iborat tog'larni bunyod etishini senga kim aytdi bu miqdorni sen qanday aniqlading ya'ni aytmoqchimanki u xuddi guruch donasi kabimi yoki o'rdak boshi kattaligidami menga shuni tasvirlab berginchi bu sen tomondan yaxshi bir amal bajarilganlikni anglatmaydimi axir shundaymi ha unda bu qanaqadir jismsiz narsa ha unda qanday qilib sizlar jismsiz narsani moddiy narsaga aylantira oldilaring iltimos shunchaki menga jannatga loyiq bo'lgan ezgu bir amalingni aytib bergin bo'ldi o hozirgina esladim men odamlarni o'z ortimdan ergashtirdim qanday odamlarni oddiy odamlarni xalqni o'z ortingdan odamlarni ergashtirib ularni bir mafkura ostida birlashtirgan holda o'zingni ulardan ustun qo'yding shundaymi men musulmonman demak muhammad payg'ambarning so'zlariga ko'ra bizlar odamlarning eng yaxshilarimiz axir sizlar tuya siydigini ichgan g'ayridin va dahliylarni o'ldirgan va ayollarni toshboron qilgan odamlar sifatida nom qozonmaganmidinglar qolaversa sizlar terrorizmni keng yoygan holda muttasib diniy qarashlar bilan dong taratgan inson emasmidinglar chindan ham insonlarning eng a'losi u holda marsni zabt etgan insonlar bilan qanday muomala qilish lozim yoki bo'lmasa turli kasalliklarga qarshi dori vositalarini ixtiro qilganlarga nisbatanchi yoki o'zga galaktikalarga sayohat uyushtirganlarga nisbatan o'zga galaktika albatta nima sening o'liming bilan barchasi yakunlanadi deb o'ylaganmiding yer sayyorasi qariyb yetti milliard yil davomida mavjud bo'lgan keyin esa o'zga sayyoralar galaktikalar va boshqa koinotlarni ochgan va ularni o'zlashtirgan insonlar keldi ammo ular musulmon bo'lmaganlar ha gabriel eshitaman gaplarimni tingla senga bir necha daqiqa oldin aytgan anavi odam qarshingda turgan odammi unga nima bo'pti uning aytishicha hayotidagi eng muhim voqea bu musulmon bo'lib tug'ilgani ekan va u erinmasdan har kuni qur'onni mutolaa qilgan emish qolaversa har tongda va tunda askarni kanda qilmabdi bularni u nima uchun aytyapti men qayoqdan bilaman telefonni beraymi o'zing so'rab ko'rasanmi nima u g'irt safsatani aytyapti demoqchimisan lekin bu ham hali hammasi emas uning aytishicha bizlar uning savobdan iborat tog'larini taqdim etishimiz kerak ekan nima sen ularni yashirib qo'yganmiding jin ursin bunday qilishning nima keragi bor menga Min men shunchaki so'radim xolos ehtimol uni xudo yashirib qo'ygandir buni esdan chiqar u yaxshilik bilan yomonlikni ajratib olish uchun aqlini ishga solgan yo'q barchasi aksincha u nima to'g'ri va noto'g'riligini bilish maqsadida umuman tafakkur qilib ko'rmagan unda u qanday bilib olgan buni u tug'ilishidan ming yil avval yashab o'tgan va o'shalar tomonidan yozib qoldirilgan qanaqadir bir kitobdan aniqlagan seningcha o'sha şey kitobni qanaqadir bir olim yozganmi qanaqa olim o'ylashimcha u kitobni yozgan echki boqar yoki shunga o'xshash bir odam bo'lgan echki boqarmi yoki cho'ponmi menga baribir muhimi o'sha kitobning ichida nima yozilgani bilan qiziqdimi qarshingdagi odam yo'q u ushbu kitobning ichida nima yozilganiga aslo shubha qilmagan ya'ni ko'r ko'rona unga ishonib yashagan agar u seni ranjitsa bu haqida aslo so'rama deb xudoning o'zi aytgan naqadar kamtarin inson u qanaqadir din bilan tug'ilgani uchun insonlarning eng zo'riman deb o'ylayapti olimlardan ham yaxshiroqman deyaptimi u o'zini richard feynmandan ko'ra yaxshiroq deb hisoblayapti rostdanmi Aha, hatto Darwin va Einsteinlardan ham yana kimlardan hatto Carl sagan va Carl sagan kim o'zi Carl sagan haligi och ko'k nuqtaning muallifi borku o'sha ha bo'ldi tanidim men uning videolarini juda ham sevaman jinursin uning so'nggi videosini 2 kun oldin lord bilan birga e tomosha qilgandim uning videosi lordga ham manzur bo'ldi hatto kulib ham yubordi va tasavvur qil agar men biroz fikrimni jamlab ularning koinotini 6 kun ichida yaratmaganimda nima bo'lardi deb aytdi ha ha sen karlni uchratdingmi yoki u hali kelmadimi yo'q yo'q hozircha uchratmadim sen yonimga kelib qarshimda turgan odamning so'roq savolini kuzatmoqchimisan ha hozir boraman ha aytgancha o'zing bilan isrofilni ham olib kel axir u dudga puflash kerak-ku, to'g'rimi Xo'p, ana endi bor e'tiborimizni bu yerdagi vaziyatga qaratsak uni jannatga kiritib yuborsak bo'laveradimi yo'q biz bunday qila olmaymiz. axir bu yerda shunchaki o'ynab o'tirganimiz yo'q u jannatga loyiq bo'lishi lozim demak bunday qila olmaymiz. nima uni jannatga kiritib yuborish uchun ishonchli asoslar yo'q ishonchli asoslar yo'q deganingiz nimasi men qayoqdan bilay o'zingdan so'ra juda soz unda sen unga men soqolimni o'stirganimni ayt nima u oldinlari soqol o'stirganman deyapti unga yana o'ng un qo'lim bilan taomlanib chap oyog'im bilan hojatga kirganimni ham yetkaz jin nimalar deb ajrayapsan yana shunchaki aytganlarimni yetkaz tamom yaxshi u aytyaptiki avvallari u chap oyog'i bilan hojatga kirib o'ng qo'li bilan taomlangan ekan u baribir jannatga loyiq emas yaxshi unda avvallari u yahudiylarni haqorat qilish uchun facebookda ularning sahifasini izlagan ekan deb ayt uning aytishicha u yahudiylarni haqorat qilish maqsadida ularning sahifasini izlagan ekan nasroniylarnikini ham shiyalarnikini ham deb ayt shiyalarning sahifasini ham izlagan ekan buddaviylarnikini ham deb ayt buddaviylarnikini ham Ateistlarnikini ham deb yetkaz Ateistlarnikini ham ekan ikkingizni ham jin ursin hozir borib har ikkalangizni jahannamga uloqtirib tashlayman unga yana qarshimdagi odam har doim qur'on kitobini o'zi bilan olib yurgan ekan deb ayt u avvallari qur'on kitobini har doim o'zi bilan birga olib yurgan ekan uni nima qilsang qil, qil istasa o'sha kitobini ketiga tiqib olishi mumkin o'sha kitobingni bir joyinga tiqib olishing mumkin ekan unda jannatga tushish uchun men yana nimalarni qilishim kerak nahotki shuncha qilganlarim zoya ketgan bo'lsa o'zi nima uchun mavjudman hatto men nima uchun mavjudligimni bilmayman uzr og'ayni huzurimizga qanotli otda parvoz qilgan o'sha odamga nomimizdan alangali salom aytishni unutma xo'pmi Aha, qanotli otni minib osmonga ko'tarilganmish nima senga bu yer otxonamidi